Dynamo Motors'dan Jack avtomobillarini xarid qiling yoki xarid qilmoqchi bo'lgan mijozlarimiz uchun keling, men sizlarga hozir zapchas magazinimizni sekin ko'rsatib o'taman. Xo'p, bu yerda bizda yangiliklarimiz mavjud. Hamda assalomu alaykum, Orif aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz, sog'siz, yaxshimi? Xo'p, bu nima? Buni hozir joylashtiryapsizmi? Nima qilyapsiz? Buni bir klientimiz Rossiyaga zakaz qilgandi. Rossiyaga jo'natyapmiz bu narsalarni. Kolodka aytgan, 4tadan 4ta salon filtr, 4ta havo filtr. Shuni taqdiryapmiz. Rossiyaga chiqadi ular. Rossiyani o'zida ish qilishadi. Bizadan mashina xarid qilgan uchun aynan bizadan zakaz qilishmoq. Temur aka deganimiz bor. Rossiyaga 4ta M4 bor o'zini. O'sha narsa zakaz qilganda. Ha, tushundim. Tompa, zapchatremen. Ish qilib zapchaslarda muammo yo'q. Bugun zapchas topib beramiz. Topib beramiz. Sizga keyin zakaz olib jo'natib beramiz xohlagan viloyatga. Xohlagan viloyatga, hattoki Rossiyaga. Rossiyaga, Qozog'istonga ketadi. Bo'ldi. Xo'p, keling, bu yerda yangiliklar bor dedingiz. O'shani ko'rgani keldik. Yangiliklar bor. M3 ga tarpetkasi ustiga chexol kelgan. Ha. Tarpetkasini ustiga chexol bor. M3 ga yangi. Seri rangi, qora rangidan. Qora hamda seri rangi bor. Tak, yana qanaqa yangiliklar bor? Chexollar kelgan M3 ga. Yangicha chexollarmi bu? Yangicha. Ha, yangicha chexollar. M3 uchun. Ha, polik kelgan. Bu nima mashinaga polik kelgan? G8 ga. Jag GS8 ga poliklar kelgan, ha? Pikapga ham bor, G6 ga ham, GS6, pikaplarga, T8 larga ham poliklar. Jaklari ham mashinasiga bor. Poliklar bor. M3 turgan. Xo'p, bularning narxlari bilan tanishtirasizmi? Bular narxlari, bu 150 000 so'm. Kechqol. Qolganlar narxlari endi har oyga o'zgaradi-da, kurs bo'yicha. Bizdan Xitoydan keladi narxlar. To'g'ri. Значит, hozir sizda hozirgi vaqtdagi narxni bilish uchun sizga telefon qilib so'rashsa bo'ldi, yoki Telegramni yozsa bo'ldi. Shunday ekan. Bo'ldi. Qani yuring, qanaqa yana yangiliklaringiz bor, ichkariga kirib ko'raylik. Yangiliklar xo'p. M3 ga universal nakitka. Bu M3 ga emas, hamma mashinalarga tushadi. M3 ga ham, M4 ga ham, yengil mashinalarga. Yengil mashinalarga ham tushadi. Tushadi. Yaxshi. Nakitkalar kelibdi yangicha. Yana bu nima, chexolmi? M4 chexoli, 11 talik. M4 11 kishilik mikroavtobusga chexol. Chexol. Yangicha bu ham. Yangicha kojali orqasi. Orqasi kojali. Xo'p. Qolgan hamma zapchaslari bor. Zapchaslar bor. Tayyorlari bor. M3-ga. Jaksanlarga. Aha. M4 ga ham bor yo'q-da. M4. Hattoki shagmanlarga ham zapchaslarimiz bor. Ha, yuk mashina shagmanlarga ham zapchasimiz bor. 3000 ham. Hammasi tayyor holatda turibdi. Agar masalan tayyor zapchas topilmasa, taxminan qancha vaqtda keladi u? 25 kun, 1 oy ichida. 25 kun, 1 oy ichida aynan mana shu skladdan topilmasa, Xitoydan, Xitoydan prima olib kelib beriladi. Tushunarli. Xo'p. Pikaplarga ham narsamiz bor. T8, T6 ga amortizatorlar. Ha, T8, T6 pikaplar uchun amortizatorlar, vazdušniy filtr, salon filtrlari bor. Ha. Salon filtr, vazdušniy filtr adashmasam hammasiga bor jaklar. Hammasiga bor. O'sha G7 deysizmi, M4, M3, G8 hammasiga bor. Qo'shimchasiga bu yerda zaryadchilarimiz bor, 7 kilovatlik. Ha, elektromobillar uchun zaryadchilar 7 kilovatlik bor. Menimcha bundan oldingi videoda ham aytganmiz, 30 kilovatlik ham, 20 kilovatlik ham bor. Kattalari ham bor. Kattalari ham bor, to'g'ri, to'g'ri. Kolodka, kuzovning zapchaslaridan ham, masalan, farlami, любой narsa topsa bo'ladi. Topsa bo'ladi. Bo'ldi, bo'lmasa sizning nomeringizni mana shu videoning tagida qoldiramiz. Mijozlar sizga Telegramda yozishadi, telefon qilishadi. Menimcha hamma kerakli zapchaslarni topib bera olasiz degan umiddamiz hammamiz. Har kungi zapchaslarni ko'rish uchun meni kanalimga qo'shilish kerak, Telegram kanalimga. Har kungi narxlarini, narsalarni qo'yib boramanda. Aha, yangi postlarni qo'yib, yangi narxlar bo'lsa, yangi narxlar, yangi kelgan zapchaslar hammasini har kuni qo'yib borasiz Telegram. Pastdagi nomerga telefon qilsa, pastda videoning tagida nomer ham qoldiramiz. Ularni Telegram kanallariga ssilka ham qoldiramiz. Bemalol kirib, mana shu zapchaslardan yangi kirib kelganlari qanaqa yoki bo'lmasa ularning narxlari qanaqa, bemalol o'sha Telegram kanalda ham ko'rib bilib olsangiz bo'ladi. Mayli, Orif aka, sizga katta rahmat. Xo'p. China Motors kuzatuvchilari, hozir menimcha hamma ko'rib chiqdi. Jack mikroavtobuslari deysizmi, chakman yuk mashinalari deysizmi, Jackning yengil mashinalari deysizmi, hammasiga zapchaslarimiz bor. Agarda mana shu zapchasdan sizga kerak bo'lsa yoki bironta tanishingizga kerak bo'lib qolgan bo'lsa, boya aytganimizdek, bizga bemalol ulanishingiz mumkin. Hamda China Motors da qoling, China Motors xalqdan bo'ladi.